Barchaga ma'lumki, Prezidentimizning 2024-yil 24-maydagi ma'muriy islohotlar doirasida adliya organlari va muassasalarining mas'uliyatini yanada oshirish hamda ixcham boshqaruv tizimini shakllantirish to'g'risidagi farmoni asosida adliya idoralari tomonidan mahalla yettiligi a'zolari bilan birgalikda uyma-uy yurgan holda aholining huquqiy muammolari aniqlanmoqda. Ularni hal etish choralari ko'rib borilmoqda. Fuqarolarga huquqiy masalalar bo'yicha birlamchi bepul yuridik yordam ko'rsatilyapti. Davlat organlari va mahallalarda yagona huquqni qo'llash amaliyotini shakllantirishda metodik yordamlar ko'rsatilyapti. Shu bilan birga mahalla yettiligi a'zolari va aholining huquqiy savodxonligini yanada oshirish maqsadida joylarda adliya kuni, huquqiy targ'ibot kuni loyihalari doirasida manzilli targ'ibot tadbirlari amalga oshirib kelinmoqda. Adliya vazirligi tashabbusi bilan boshlangan huquqiy mahalla loyihasi doirasida adliya idoralari tomonidan tuman va shaharlarning har oy bittadan mahallasi tanlab olinib, uyma-uy yurish, sayyor qabullar, xonadonbay targ'ibot tadbirlari, aholining mahalla yettiligiga murojaati, adliya kuni, huquqiy targ'ibot kuni tadbirlari orqali aholi va tadbirkorlik subyektlarining huquqiy muammolari aniqlanmoqda. Joylardagi adliya bo'limlari, yuridik xizmat ko'rsatish va davlat xizmatlari markazlari, fuqarolik holati, dalolatnomalarini yozish bo'limlari tomonidan tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda mahallalarda aniqlangan huquqiy muammolarning yechimi bo'yicha zarur choralarni ko'rish orqali mahalla yettiligiga fuqarolarning kundalik hayotdagi huquqiy muammolarini hal etishga ko'maklashilmoqda. Prezidentimizning 80-sonli farmoni ijrosi yuzasidan shu mahallalarda adliya bo'limlari tomonidan uyma-uy yurib, aholining huquqiy muammolari aniqlanmoqda. Mana shu mazkur mahallada ham 7000 ga yaqin aholi yashaydi, istiqomat qiladi. Asosan biz ko'rayotganda ularning muammolari uy-joy bilan bog'liq, ya'ni kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish bilan bog'liq, soliq idoralari bilan bog'liq, yoki shaxsni tasdiqlovchi hujjatlarning yo'qligi, tug'ilishni qayd qilinmaganligi, yoki bo'lmasa vafot etgan shaxsning vafoti qayd qilinmaganligi, nigohni rasmiylashtirish masalalarida juda ko'plab muammolar aniqlanmoqda. Bugungi kunda 3000 dan ortiq mana shu mahallaning o'zida huquqiy muammolar aniqlab, ularni hal etish choralari ko'rilmoqda. Raqamlarga e'tibor qiladigan bo'lsak, joriy yilning 1-fevral oyida viloyat bo'yicha 7346 ta xonadonlarga uyma-uy yurish orqali 10330 ta huquqiy muammo aniqlanib, 2115 tasi hal etildi. Huquqiy muammoni bartaraf etish maqsadida aholi manfaatiga 100 millionga yaqin summada sudlarga da'vo arizalari kiritilib, qanoatlantirildi. Kiritilgan taqdimnomalar asosida 61 ta yuridik tusga ega bo'lgan hujjatlar bekor qilindi. Aholiga 186 ta huquqiy hujjatlar loyihasi tayyorlab berilib, bepul birlamchi yuridik yordam ko'rsatildi. 46 ta adliya kuni tadbirlari o'tkazilib, aholiga qulaylik yaratish maqsadida 521 ta sayyor xizmatlar ko'rsatildi. Mahalla yettiligi uchun 148 ta uslubiy qo'llanma tayyorlanib, mahalla binosida huquqiy ma'lumot burchaklari va kutubxonalar tashkil etildi. Mahalla yettiligi a'zolarining malakasi oshirilib, mediatorlikka o'qitildi. Amalga oshirilgan ishlarni bevosita G'ijduvon tumani misolida yoritadigan bo'lsak, mahalla fuqarolar yig'inlarida tegishli tadbirlar davomida aholining 4000 ga yaqin huquqiy muammolari aniqlandi. Ular qatorida uy-joyning kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish, fuqarolik pasporti va tug'ilganlik haqidagi guvohnoma olish, imtiyozli kredit ajratishda yordamlashish, tadbirkorlik faoliyatini ro'yxatdan o'tkazish, ajrim yoqasidagi oilalarni yarashtirish bilan bog'liq huquqiy masalalar o'rin olganini ko'rish mumkin. Mahallamiz tumanimizda eng katta mahallalardan hisoblanadi. Mahallamizda 6646 nafar fuqaro istiqomat qiladi. Mana hozirgi kunda tuman adliya bo'limi, viloyat adliya bo'limi xodimlari mahallamiz hududiga kelib, uyma-uy yurib, xonadonlarni o'rganib, muammolarni hal qilib bermoqda. Adliya bo'limi tomonidan mahalla yettiligi va hamkor tashkilotlar bilan birgalikda muammolarni hal etish bo'yicha chora-tadbirlar rejasi tasdiqlanib, ushbu choralar natijasida mahalla hududidagi 3 nafar shaxsga tug'ilganlik va 5 nafar shaxsga haydovchilik guvohnomasi rasmiylashtirib berildi. 21 nafar shaxsning tadbirkorlik faoliyati ro'yxatdan o'tkazilib, qonuniy faoliyat ko'rsatishiga ko'maklashildi. 110 nafardan ortiq fuqarolarga esa tadbirkorlikni boshlash, moddiy yordam ajratish va kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish bo'yicha amaliy yordam va huquqiy maslahatlar berildi. Barcha mahalla fuqarolar yig'inlarida adliya boshqarmalari, adliya bo'limlari tomonidan fuqarolarning muammolarini hal etishda huquqiy bilimlarini oshirish va muammolarni joylarda hal etish borasida tadbirlar qabul qilingan. Mana shu asosda huquqiy mahalla loyihasi doirasida ham muammolarni hal etishda o'rganish, yordam berish, ham xonadon chiqib fuqarolarning muammolarini o'rganish, sayyor qabullar o'tkazish borasida ishchi guruh tashkil qilindi. Mana shu ishchi guruh bilan birgalikda chiqib, mahalla to'liq xatlovdan o'tkazildi. Mana shu xatlov jarayonida aniqlangan muammolarni Buxoro shahar adliya tomonidan
joyida hal qilib berildi. Aholining huquqiy muammolarini hal etishga qaratilgan Buxoro tajribasi bo'yicha nazorat tizimi ham nazarda tutilmoqda. Mahallalarda aniqlangan muammolarni bartaraf etish bo'yicha tasdiqlangan chora-tadbirlar ijrosi har kuni muhokama qilib borilyapti. Shu bilan birga har haftada bir marotaba hal etilgan muammolarning samaradorligi monitoring qilinmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, 1275 ta xonadonlarga uyma-uy yurish orqali 3100 ta huquqiy muammo aniqlanib, 2350 tasi hal etildi. 20 ta huquqiy hujjat loyihasi tayyorlab berilib, bepul birlamchi yuridik yordam ko'rsatildi. Adliya vazirligi tashabbusi bilan huquqiy mahalla loyihasiga start berilgan bo'lib, bugungi kunda Buxoro shahar adliya bo'limi tomonidan o'sha tanlab olingan mahallalarda huquqiy mahalla loyihasi amalga oshirilmoqda. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad o'sha fuqarolarning kundalik hayotda uchraydigan huquqiy muammolarini mahalla yettilik bilan hamkorlikda uyma-uy yurgan holda aniqlash, ularni bartaraf etish, mahalla yettiligini metodik ta'minlash, fuqarolarni huquqiy ongi, huquqiy madaniyatini oshirish bo'yicha zarur choralarni ko'rishdan iboratdir. Kriminogen vaziyati beqaror bo'lgan mahallalarda reja grafik asosida Prezidentimizning 2025-yil 3-yanvardagi 2025-yilda respublika mahallalarida xavfsiz muhitni yaratish va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish tizimi samaradorligini yanada oshirish bo'yicha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori mazmun mohiyati ham batafsil tushuntirilmoqda. Mazkur qarorni huquqiy targ'ibot tadbirlari yuzasidan viloyat adliya boshqarmasi, tuman shahar adliya bo'limlari tomonidan bir qator amaliy ishlar o'tkazib kelinmoqda. Shu jumladan tegishli tasdiqlangan reja grafiklariga asosan kriminogen vaziyati beqaror bo'lgan mahallalarda yettilik a'zolariga mazkur qarorni mazmun mohiyati tushuntirib berilmoqda. Shu bilan birgalikda vazirlik tomonidan tayyorlangan targ'ibot materiallari, infografika deymiz, mana slayd, buklet va boshqa videoroliklar ko'rinishida bu ko'rgazmali targ'ibot materiallari o'tkazib kelinmoqda. Aniq raqamlar kesimida to'xtaladigan bo'lsak, 70 dan ortiq qizil toifadagi mahallalarda 5545 ta targ'ibot tadbirlari o'tkazildi. Mazkur targ'ibot tadbirlari davomida mahalliy yettiligi a'zolariga, shuningdek o'sha voyaga yetmaganlar, xotin-qizlar, tarbiyasi og'ir yoshlar, probatsiya hisobida turgan yoshlar o'rtasida huquqiy targ'ibot tadbirlari o'tkazildi. Qaror bo'yicha 1812 ta voyaga yetmaganlar, 976 ta xotin-qizlar, 4667 ta tarbiyasi og'ir yoshlar va 358 ta probatsiya nazoratida turgan shaxslar o'rtasida jami 3634 ta huquqiy targ'ibot tadbirlari o'tkazildi. Bir so'z bilan aytganda, davlatimiz rahbarining adliya organlari faoliyatiga oid qaror va farmonlari ijrosini to'liq ta'minlashga qaratilgan Buxoro tajribasi viloyat aholisining manfaatlariga hamda fuqarolarning huquqiy madaniyatini oshirishga xizmat qilyapti.